Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan ayol orgazmi haqida so'zlashib o'tamiz. Orgazm bu nima? Lazzatlanish holati inson jinsiy aloqada bo'lishida lazzat olishining eng yuqori nuqtasi hisoblanadi. Jinsiy sohaning ko'pgina aspektlari zamonaviy tibbiyot tomonidan yaxshi o'rganilganligiga qaramasdan, orgazm ko'p jihatdan sirli hodisa bo'lib qolmoqda. Bu ayniqsa jinsiy aloqada ayollar lazzatlanish kabi orgazm turiga taalluqlidir. Erkaklar orgazmi. Erkaklarga kelganda ularning orgazmi juda yaxshi o'rganilgan. Ma'lumki, orgazm har qanday erkak jinsiy hayotining ajralmas qismidir. Bu fiziologik sabablar bilan izohlanadi. Erkak organizmi asab va gormonal tizimlari shunday tuzilganki, deyarli har qanday eyakulyatsiya, ya'ni urug' otilishi orgazm bilan tugaydi. Odatda erkak orgazm nima ekanligini juda erta anglaydi. Ba'zan jinsiy hayot boshlanishidan oldin, bolalik davridayoq biladi. Buning sababi onanizmdir. Va shu paytdan e'tiboran erkakda deyarli har qanday jinsiy aloqa yoki eyakulyatsiya, shu jumladan tushda va onanizmda bu hodisa bilan assotsiatsiyalanadi. Ayol orgazmi. Ayollarga kelganda esa barchasi juda boshqacha. Bu asosan urug'lantirish uchun ayol orgazmi majburiy jarayon emasligi bilan bog'liq. Ko'pgina ayollar homilador bo'lib farzand dunyoga keltirishadi va shu bilan birga hayotida bunday hissiyotlarni umuman boshdan kechirmasliklari mumkin. Shuning uchun oldingi asrlarda olimlar va fiziologlar ayol jinsiy aloqada lazzatni boshdan kechirishga qodir emasligiga ishonishgan. Biroq bu fikr noto'g'ri bo'lib chiqdi. Ammo bu har bir ayol hatto muntazam ravishda jinsiy aloqada bo'lganida ham orgazmga erishmasligi inkor etmaydi. Seksologlarning fikriga ko'ra, aksariyat ayollar jinsiy aloqa vaqtida orgazm shaklidagi jinsiy ehtiyojni qondirish imkoniga ega. Buning sababi nima? Nima uchun barcha ayollar orgazmni his etmaydi? Buning sababi erkak va ayolning erotik stimullarga reaksiyasi va bu stimullarning tabiati farq qilishidir. Erkak uchun bevosita fiziologik stimullar muhim. Birinchi navbatda vizual va jinsiy a'zolarning asab oxirlari bilan bog'liq taktik sezgilar. Ayollar uchun fiziologik stimul ikkinchi darajali hisoblanadi, ammo ular ham rol o'ynaydi. Ularga jufti bilan jinsiy yaqinlikda bo'lganda keladigan psixologik qulaylik, o'ziga xos sharoit va kayfiyat, hissiy va axloqiy taqiqlarning yo'qligi juda muhimdir. Agar jinsiy munosabatda yoki undan oldin ayol qo'rquv, xavotirlik va ayniqsa uyat kabi his tuyg'ularni boshdan kechiradigan bo'lsa, uning jinsiy yaqinlikdan mamnun bo'lishi juda qiyin bo'ladi. Real sharoitda barcha qulay omillar doimo mavjud emasligini keltirib o'tmasa ham bo'ladi. Ko'pgina ayollar jinsiy aloqada kerakli darajada lazzatlanishga erishishlariga yo'l qo'ymaydigan psixologik muammolarni ham boshdan kechirishadi. Bu muammolar quyidagi omillarning natijasida bo'lishi mumkin. O'z istaklari va fantaziyalari haqida o'ylashdan uyalish, antiseksual psixologik qarashlar. Jinsiy masalalarda savodsizlikning ahamiyati ham katta. Jinsiy yaqinlik boshlanishidan oldin hamrohning tayyorgarlik bosqichiga yetarlicha e'tibor bermasligi, haddan tashqari tez evakuatsiyasi, uning yetarli darajada bo'lmagan taktini ham hisobdan chetdan qoldirmaslik kerak. Fiziologik his-tuyg'ularga keladigan bo'lsak, jinsiy aloqa vaqtida ayol uchun ayol tanasidagi erogen hududlarni stimullash muhimdir. Ayollarda bunday hududlar erkaklarga qaraganda ko'proqdir. Bunday rag'batlantirish odatda hamroh tomonidan amalga oshiriladi, lekin u doimo ham bunga e'tibor bermaydi. Erkaklar va ayollarga xos bo'lgan jinsiy istak kuchayishi farqini ham hisobga olish kerak. Ko'pgina erkaklar 5-10 daqiqa mobaynida juda tezlik bilan jinsiy istakka erishadi va shuning uchun tezda orgazmga yetadi. Ayol esa orgazmga erishi uchun yetarli bo'lgan jinsiy istak kuchayishi ko'proq vaqtni talab qiladi, taxminan 15 daqiqa. Shuning uchun odatda ayol shunchaki ushbu bosqichga yetib kelmaydi, biroq bu ayol orgazmga erisha olmasligini anglatmaydi. Shuning uchun ayollar uchun jinsiy yaqinlikdan oldin preludiya kabi qism muhim ahamiyatga ega. Bundan tashqari u erkaklar uchun ham muhim ahamiyatga ega, biroq nisbatan kamroq darajada. Chunki erkaklar jinsiy reaksiyalari juda tez rivojlanadi va sensor qo'zg'atuvchilariga qaraganda ko'proq vizual qo'zg'atuvchilarga bog'liq. Biroq ayollar uchun dastlabki erkalashlar bu o'z va jufti tanasi uyg'unligini his qilishni mustahkamlash uchun ba'zan yagona vosita sanaladi. Orgazmni simulyatsiya qilish. Sir emaski, ko'plab ayollar o'z juftlariga sovuq va frik tuyulishidan ular jinsiy aloqada erkakni qondirish qobiliyatiga ega emasligi haqida o'ylashdan qo'rqishadi va shuning uchun ular biroz hiylaga, ya'ni orgazmni boshlanishini simulyatsiya qiladilar. Ushbu hiyla
turli yoshdagi ayollar tomonidan ishlatilishi mumkin. Odatda uning maqsadi erkakni saqlab qolish. Tanlangan jufti u xohlagan barcha fazilatlarga ega ekanligini ko'rsatishdir. Biroq ko'p holatlarda bunday texnika juftliklar duch keladigan muammolarni hal qilmaydi. Axir, agar erkak uning jufti yolg'on ishlatayotganini shubha qilsa, kelajakda unda ayolni lazzatlantirish uchun har qanday stimul yo'qolishi mumkin. Ko'pgina hollarda ayollar orgazm olganligini taassurotini qoldirib, erkaklarni aldash uddasidan chiqishadi. Aslida bunday bo'lmaydi. Noto'g'ri organizmni pakab qolish qiyin emas. Shunchaki diqqatli bo'lish kerak. Chunki ayolning jinsiy aloqada lazzatlanish cho'qqisiga yetganini tashqi belgilardan bilib olish oson. Bular bo'yin va yuzning qizarishi, oyoq qo'llarning issiqligi, nigohlarning adashgan bo'lishi. Anorgazmiya nima? Orgazm yetisha olmaslik anorgazmiya deb ataladi. Bu tushunchani frigidlik bilan adashtirmaslik kerak. Chunki oxirgi so'z jinsiy aloqadan qoniqishning to'liq yetishmasligi nazarda tutadi. Aslida jinsiy aloqada lazzatlana olmaydigan ayollar u qadar ko'p emas. Ammo orgazmni boshdan kechirmaydigan ayollar esa yetarlicha ko'p. Hatto bu hissiyotni yaxshi biladigan ayollar ham har qanday jinsiy yaqinlikda unga erishavermaydi. Ammo chin anorgazmiya, ya'ni orgazmni fiziologik seza olmaslik qobiliyati bu ham ko'p uchraydigan hodisa emas. Ayol orgazmining asosiy turlari: klitoral, vaginal, bachadonli va boshqa turlari. Bularga sinali, oraliqli, rektal orgazmlar kiradi. Klitoral orgazm eng keng tarqalgan turi. Ko'pchilik seksologlar deyarli har bir ayol bunday orgazmni boshdan kechirishiga qodir deb hisoblashadi. Boshqalar esa bu ayol jinsiy aloqada oladigan lazzatlanishning yagona turi deb ta'kidlashadi. Klitor bu nima? Bu ayolning jinsiy istagi uyg'onishi uchun mas'ul bo'lgan a'zo. Ko'p jihatdan u analogik yoki ilmiy jihatdan ifoda etiladigan bo'lsa, erkaklar olati bilan gomologik hisoblanadi. Ammo undan ancha kichikroq. Shunga qaramay, klitor erkaklar a'zosiga nisbatan ancha sezgir bo'lganligi qiziq. Ayol a'zosidagi retseptorlarning soni erkak a'zosidagidan 2 barobar ko'proq. Bunga qo'shimcha ravishda klitor keng tarqalgan fikrlardan farqli o'raroq ancha kattaroqdir. Ammo uning asosiy uzunligi ayolning tanasi ichida yashiringan bo'ladi. Jinsiy aloqa paytida klitor har doim ham qo'zg'almaydi. Ko'p jihatdan bu klitorning joylashuviga va jinsiy aloqa pozasiga bog'liq. Ammo agar klitor stimulga ega bo'lsa ham, ko'pincha bu orgazmga erishish uchun mutlaqo yetarli emas. Yana bir orgazm turi bu vaginal. U kun devorlariga erkak penisining bevosita ta'siri tufayli kelib chiqadi. Ushbu turdagi lazzatlanishni birinchi marta alohida shakl sifatida Sigmund Freud ajratgan edi. Biroq hozirgi vaqtda ko'pgina seksologlar bu turning aslida mavjudligiga shubha qilishadi. Yoki bu klitoral orgazmdan ko'ra zaifroq deb hisoblashadi. Ammo yana bir fikr bor. Unga ko'ra, kunning old devorida normada ayolda uyqu holatida bo'lgan maxsus zonalar yoki nuqtalar mavjud. Amaliyot yordamida ba'zi hollarda ularni uyg'otish mumkin. Bunday holda vaginal orgazm klitoral orgazmdan intensivligi bo'yicha kam bo'lmaydi yoki hatto undan ko'proq bo'lishi ham mumkin. Shunga qaramay, bunday zonalarning fiziologik nuqtai nazaridan mavjudligi hali tasdiqlanmagan. Bundan tashqari, bachadonli, ko'krak va boshqa turdagi orgazm mavjudligi masalasi noma'lum bo'lib qolmoqda. Lekin ko'pgina ayollar bunday his-tuyg'ularni boshdan kechirishlari mumkinligini aytishadi va ularga ishonmaslik uchun hech qanday sabab yo'q. Ayol orgazmining xususiyatlari. Ayollar orgazmini erkaklarnikidan ajratib turadigan yana bir xususiyati, jinsiy aloqada ayol orgazmi ko'p sonli bo'lishi mumkin. Boshqacha qilib aytganda, jinsiy aloqa davomida ayol bu holatni bir necha marta sezishi mumkin. Erkaklarda esa orgazm deyarli har doim eyaklyatsiya bilan tugaydi. Bu xususiyat ayolning jinsiy yaqinlikda olgan jinsiy qo'zg'alish darhol tashlab yubormasligi bilan bog'liq. U asta-sekin alohida qismlar bilan pasayadi. Natijada lazzatlanishga erishgan ayol yana va yana unga erishishi mumkin. Amalda bitta jinsiy aloqa davomida ayol kamdan-kam hollarda 3-dan ortiq orgazmga erishishi kuzatiladi. Bundan tashqari, ayol orgazmi odatda erkak orgazmiga nisbatan davomliroqdir. Ba'zi hollarda u 30-60 soniya davom etishi mumkin. Erkaklar orgazmning davomligi va kuchi odatda jinsiy aloqadan tiyilishi davomligiga to'g'ri proporsionaldir. Ya'ni erkak qanchalik tez-tez jinsiy aloqada bo'lsa, uning orgazmi intensivligi shunchalik kamroq bo'ladi. Ayollarda vaziyat biroz farq qiladi. Chunki tez-tez jinsiy hayot aksincha har bir yaqinlikda olingan ijobiy his-tuyg'ularni kuchaytiradi. Bundan tashqari ayolning jinsiy aloqada lazzat
cho'qqisi ham erkaklarning his tuyg'ulardan sezilarli darajada farq qiladi. Ayni paytda ayol butun tanasida kuchli to'lqin, so'ngra jinsiy a'zo hududidan tarqaluvchi issiqlik sezadi. Shuningdek, ko'plab ayollarda kin mushaklarining ritmik qisqarishlari kuzatiladi. Ayolning jinsiy aloqadan lazzat olishini tanaga ta'siri. Orgazm vaqtida qonga salomatlik uchun muhim bo'lgan gormonlar chiqariladi. Avvalambor bular baxt gormonlari, serotonin va oksitotsindir. Ular psixikaga ijobiy ta'sir ko'rsatadi va hatto organizmga shifo bag'ish ta'siri ham bo'lishi mumkin. Ehtimol, ko'plab ayollar orgazmdan keyin ba'zi bir noxush alomatlar, masalan, bosh og'rig'i bartaraf bo'lishi payqashgan. Bu hodisa asosan gormonlarning orgazmga foydali ta'siri bilan bog'liq. Bundan tashqari, agar ayol muntazam ravishda jinsiy aloqada bo'lsa, lekin orgazmni boshdan kechirmasa, bu uning salomatligiga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Gap shundaki, jinsiy aloqada jinsiy a'zolarga qon kirishi kuchayadi. Kuchli bo'shanishsiz ularda qon dimlanishi sodir bo'lib, bu ayolning sog'lig'iga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Shuningdek, orgazm vaqtida qin va bachadon mushaklari to'lib bo'shashadi. Buning oqibatida jinsiy aloqadan so'ng sperma darhol bachadonga kiradi. Shunday qilib, spermatozoid va tuxum hujayra uchrashishi vaqti qisqaradi. Agar orgazm yuzaga kelmasa, u holda urug'lantirish zaiflashgan sperma tomonidan amalga oshirilish ehtimoli yuqoriroq bo'ladi. Shuning uchun, agar ayol muntazam ravishda orgazmni boshdan kechirsa, u sog'lom bola dunyoga keltirish uchun ko'proq imkoniyatga ega. Albatta, bu faqat bir nazariya, ammo haqiqatga yaqin. Nima uchun ba'zi ayollar orgazmni boshdan kechirishadi, boshqalar esa yo'q? Jinsiy munosabatlarda bu hissiyotlarni boshdan kechirmaydigan ayollarni ikkita toifaga bo'lish mumkin. Birlari sun'iy ravishda klitorisni stimullash orqali ushbu hissiyotni keltirib chiqarishi mumkin va bu ko'nikmalarni ular o'smirlik davrida bilishadi. Biroq bunday ayollar jinsiy hayotni boshlaganlarida ular hamrohlari bilan bo'lgan jinsiy aloqada xohlagan lazzatga erisha olmasliklari ma'lum bo'ladi. Ba'zan bu ayollar vaziyatdan chiqish uchun jinsiy aloqada klitorisni sun'iy ravishda stimullashni amalga oshiradilar, ammo bu uslubni qulay deb bo'lmaydi. Boshqa ayollar esa balog'atga yetish davrida ham orgazmni boshdan kechirmagan va bu holat jinsiy hayot boshlanganida ham o'zgarmaydi. Albatta, bu holatni birinchi variantdan ko'ra tuzatish qiyinroq. Ko'p hollarda esa ayol orgazmga faqat jinsiy hayotni boshlanganida duch keladi. Anorgazmiyani davolash uchun nima qilish mumkin? Shunday qilib, vaziyat turlicha bo'lishi mumkin va anorgazmiya davolash ayol orgazm hodisasi bilan qanchalik tanish ekanligiga bog'liq. Ko'p ayollar jinsiy aloqada qoniqmasliklarni hamrohning aybi deb hisoblashadi. Biroq bu har doim ham to'g'ri emas. Albatta, yaxshi jinsiy hamroh juftini mamnun qilish uchun juda ko'p narsa qilish mumkin, ammo ko'pincha ayol jinsiy aloqada lazzatlanishiga uning o'z psixologik qarashlari, shuningdek, jinsiy a'zolarining tuzilishi va gormonal buzilishlari to'sqinlik qiladi. Ko'p narsa shuningdek jinsiy aloqa pozasiga ham bog'liq. Misol uchun, ko'plab ayollar faqat yuqoridan kelgan chavandoz yoki tizza tirsak pozasida eng yuqori lazzatlanish nuqtasiga erishishlari mumkin. Hamma ayollar ham tananing xususiyatlarini eragan zonalarning joylashishi, har xil erkalashlarga reaksiyalar, qin mushaklarini nazorat qilishni bilishmaydi. Shuningdek, bunda ruhiy kayfiyat, o'ziga ishonch ham muhimdir. Ko'plab psixologlar ayollarga jufti his-tuyg'ulari haqida o'ylamaslikni, aksincha, o'z his-tuyg'ulariga e'tibor berishni tavsiya qiladi. Ayol jinsiy aloqada lazzat olishni istasa, bularni barchasini o'zlashtirishi kerak. To'laqonli jinsiy hayot uchun juftlar o'rtasidagi ishonch ham muhim ahamiyatga ega. Shuning uchun ayol o'z jufti bilan yaqin munosabatlariga nisbatan eng samimiy orzulari va xohishlarini baham ko'rish mazmuniga ega. Aks holda, jufti uning ayoliga nima kerakligi haqida ko'p taxmin qilishi kerak bo'ladi. U qanchalik e'tiborli bo'lishiga qaramasdan, uning tushuncha olishiga juda ko'p ham ishonmaslik kerak. Ayniqsa, erkakning umumiy munosabatlariga nisbatan ayol nigohi bilan qaray olishi juda qiyinligi inobatga olinsa. To'liq jinsiy mamnunlikka erishishga yo'l qo'ymaydigan to'siqlar turlicha bo'lishi mumkin. Seksologning vazifasi ularni tahlil qilish va juftlarga yuzaga kelgan holatni tuzatish bo'yicha to'g'ri maslahatlarni berishdan iborat. Ba'zi hollarda ginekolog, psixoterapevt va psixologning tavsiyalari foydali bo'lishi mumkin. Do'stlar, bugungi ma'lumotlarimiz sizlarga foydali bo'ldi degan umiddamiz. Xayr, salomat bo'ling. Ha, aytgancha, vaksinatsiya qilishni unutmang.